Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi syomkamizni Andijon shahrida joylashgan Al Muslim Travel firmasidan olib boryapmiz. Hozirgi kunda umraga jo'natadigan firmalar ko'p, bir-biridan ko'p firmalar. Bularning orasida qanday farqlari bor, qanday ustunliklari bor, ularning o'ziga farqlarini, ma'lumotlarini, narx-navolari, shart-sharoitlari, shunga o'xshagan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Agar sizlarga bergan ma'lumotlarimiz firma faoliyatida ma'qul keladigan bo'lsa, ekranga telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, bizga telefon orqali murojaat qilsanglar, xudo xohlasa birgina telefoninglar orqali ishlar 100% bitadi. Hali ortiqcha ovoragarchiliksiz Telegramdan qizil zagran pasportini o'sha raqamlarga jo'natasizlar va o'sha sizlar boradigan chislarga onlayn tarzda biletinglar, vizalar olib сразу sizlarga taqdim etiladi. Assalomu alaykum qora aka. Assalomu alaykum. Xayrli ishlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat. Video avvalda o'zim ko'proq ma'lumot berib qo'ydim, zaytadan gaplarni ham gapirib. Chunki yurtdoshlarimizga firma faoliyati qonuniymi, sertifikatlari, litsenziyalari bormi, birinchi o'rinda shular haqida ma'lumot bersangiz. Hozir o'zidan qolar gap yo'q, firmalar ko'payib ketgan, hammasi har xil. Bu bilan bittasi yaxshi, bittasi yomon demoqchi emasmiz, prosta odamlarni ishontirishlik uchun firma faoliyatida litsenziya, sertifikatlar bormi, shular haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, bizni kuzatib boradigan kuzatuvchilarimiz. Akamiz juda ham o'rinli savollarni berdi. Al Muslim Travel kompaniyasi 4 yildan beri o'z ish faoliyatini olib boradi. Firmamiz O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan litsenziyaga ega. Xohlasa boshqa hech qanaqa hujjat yoki u yerda hozir videoda shart-sharoitlarni aytib o'tamiz, hech qanaqa nima deydi, kamchilik boshqa bo'lmaydi xohlasa. Inshaalloh hozir aytib o'tilgan narsalar albatta yurtdoshlarimiz muborak umra safariga borishadigan bo'lsa, hozir sanab aytib o'tgan har bir sharoitlarimiz, har bir gaplarimiz u yerda o'z amalini ko'rsatadi inshaalloh. Hoji aka, endi umra safari hozir ko'pchilikka ham ma'lum, 14 kunlik asosiy umra ziyorati, 14 kunlik umra paketi. Xo'p, 14 kunlik umra paketining ichiga sizlarga nima-nimalar kiradi, qayerlarga ziyoratlar, shart-sharoitlari, shuni bormoqchi bo'lgan ziyoratchilarga bir boshdan tushuntirsak bo'ladi. Birinchi, qaysi ishda amalga oshirish kerak, nima qilish kerak birinchi o'rinda umraga bormoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz? Birinchi o'rinda bizga aloqaga chiqishligi kerak, pastdagi telefon raqamlari orqali. Safarimiz 14 kun mobaynida bo'ladi, 4 kun Madina Munavvarada, 10 kun Makka Mukarramada bo'ladi. 2 haramga yaqin 4 yulduzli va 5 yulduzli mehmonxonalar yurtdoshlarimiz xizmatida bo'ladi. Yurtdoshlarimizdan talab qilinadigan narsalar, ya'ni Al Muslim kompaniyasini tanlab videolarni ko'rib borishayotgan bo'lsa, bu birinchi videoyimiz emas. Bundan oldin ham video olgansiz, ularda kommentariyalarda izohlar qolgan bo'lishligi mumkin, ularda qandaydir savollar bo'lishligi mumkin. Hozir biz iloji boricha akam bergan savollarga javob beramiz. Sizlarda agarda qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, akamizni Instagram, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Xohlasa ekranga telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol xohlasangiz telefon orqali, xohlasangiz ijtimoiy tarmoqlar orqali savollaringizga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Qora aka, yana bir eng ko'p beriladigan savollardan birinchi o'rinda hamma ziyoratlar avvalo Madinadan boshlanadi, Madina Munavvaradan. Shunday. 3 kun o'sha yerda ziyoratda bo'lishadi ziyoratchilarimiz. Inshaalloh. Xo'p, mehmonxonasini masofasi qanchalik bo'ladi haramga? U yerda mehmonxonani yulduzi qanaqa bo'ladi? Bu yerdagi ovqatlari necha mahal bo'ladi Madinada? Shu haqida bir bo'lmasa aytaman, Madina Munavvarada 4 kun bo'linadi. 2 mahal o'zbek milliy taomlari, mehmonxonani masofasi Nabaviyani qatorida, ya'ni yo'lda u betiga o'tsa, inshaalloh Ravza-i Mutohara ko'rinib turadi. Demak, ko'z bilan ko'radigan oralig'i masofada, o'sha 200-150-200 metr oralig'ida. Shunaqa. Tushunarli. Keyin ovqatlari ham ko'pchilik uchun hammaga ma'lum bo'ldi. Uje ovqat deganda o'sha qo'yig'i deysizmi, suyug'i deysizmi, salat, sharbat, meva-cheva, shunga o'xshagan. O'zi bu aytishja anaqa aytish ham shart bo'lmagan narsa, lekin kommentariyalarda yoki telefon orqali kelayotgan savollardan bittasida bu endi. Ovqatlari qanaqa degan joyga. Ovqatlarimiz o'zbek milliy taomlari bo'ladi, arab taomlari yoki shvetskiy bo'lmaydi. Chunki biz o'zbeklarimiz o'zimizni taomlarimizga juda ham o'rganishgan. Ovqatlarimiz turli xil bo'ladi. Siz aytmoqchi, sharbatdan tortib meva salatlargacha bo'ladi. Hattoki sahri bor insonlar uchun ham ular uchun alohida parhezli taomlar bo'ladi. Madina Munavvarada ham,
Makka-i Mukarramada ham inshaalloh ziyorat qiladigan umra safari niyat qilgan odamlar uchun Al-Muslim kompaniyasini sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Qora aka, 3 kunlik o'sha 4 kunlik Madina Munavvara ziyoratlar tugagandan keyin avtobus orqali Makka Mukarramaga yo'lga chiqishadi. Shunday inshaalloh. U yerda 10 kun bo'ladi. 10 kun davomida mehmonxonani masofasi qanday Makkada, ovqatlari necha mahal, shular haqida bir ma'lumot berib qo'ysangiz. Mehmonxonani masofasi 1 km bilan 1,5 km orasida bo'ladi. Ibodatga chanqoq insonlar uchun piyoda borib kelsa ham bo'ladi, haramga juda ham yaqin. Yo'q, men yura olmayman, meni oyog'im og'riydi yoki bugun charchadim degan odamlar uchun 24 soat u 7 u yerda avtobuslarimiz bo'ladi. U avtobuslarimiz ham shu paket ichida bo'lgan, oldindan aytilgan summani to'lov qilinadi. Boshqa to'lovlar bo'lmaydi. Ya'ni nima demoqchiman? Ziyoratchilarimiz xizmatida bo'ladi. Avtobuslarimiz mehmonxonadan chiqadi, avtobusga o'tiradi, avtobusdan haramga boradi, haramdan ibodatlarini qilib chiqqandan keyin yana avtobus turadi. U avtobus yana mehmonxonasiga olib kelib tashlaydi. Tushunarli. Biz bilamiz, asosiy bu yerda hamma umra uchun boradi. Makka Mukarrama borgandan keyin birinchi o'rinda umra ziyoratini qilib, Ka'batullohni tavob qilgandan keyin bu yerda ziyoratchilarimizda deylik 9 kun yoki 8 kun yana vaqtlari bo'ladi. Xohlasalar ibodat qiladi, xohlasalar sayr sayohat qiladi. O'shanga qaysi joylarga sayohatlar uyushtirilgan? Sayohatlarni birma bir sanab o'tadigan bo'lsam, sayohat joylarimiz juda ham ko'p. Arofat tog'i, Uhud tog'i, Qubo masjidi, Rojihiya masjidi, Daraxt masjidi, Zin masjidi, Qizil dengiz hamda Qizil dengiz sayohatimiz ham albatta bor. Inshaalloh ibodatdan to'liqib sayohat qilsammikan degan yurtdoshlarimiz agar ko'rayotgan bo'lsa, biz videoyimizni albatta Qizil dengizda sizlar uchun qo'shganmiz inshaalloh. Hop, yana bitta to'ldirib qo'yadigan joyimiz Madina Munavvarada Qur'on bosmaxonasi bilan xurmo bog'iga ham albatta olib keladi ziyoratchilar. Ha, albatta. Hozir sanab o'tganlarim Makka Mukarrama shahridagi ziyoratgohlarida. Albatta, xurmo bog'i bilan Qur'on bosmaxonasiga ham olib keladi inshaalloh. Keyin yana eng ko'p beriladigan savollardan qora aka, chunki ko'pchilik ziyoratchilardan telefon orqali berilayotgan, bormagan yoki borib kelganlar, biz o'tgan safar borgandik, o'tgan yili ravzaga kira olmadik, payg'ambarimizni ravzalariga kira olmadik degan savollar bo'ladi. Sizlar olib kirasizlarmi? Imkoniyat bormi sizlar orqali borsak ravzaga kirishda degan savollar bor. Ravzaga olib kiriladimi erkaklar, ayollar? Albatta olib kiriladi inshaalloh, tasriha bilan. Bu narsa bizni firmamizda bor. Bizni firmadan borgan ziyoratchilarimizni hech qaysi biri haligacha Ravza-i Mutohharaga, ya'ni payg'ambarimizni qabrlariga kirmasdan qaytishmagan. Al-Muslim ishonchli tanlov, tanlovda adashmanglar. Agarda kimdir qandaydir savollariga javob bera olmagan bo'lsak, ekranda telefon raqamlariga telefon qilsanglar, operatorlarimiz yana ham to'liqroq 100% ma'lumot berib o'tishadi. Xo'p, inshaalloh ishonchli, sifatli xizmatlarga 100% kafolat beradigan tur firmalar orqali, mana shu Al-Muslim firmasi orqali umra ziyoratiga bormoqchi bo'lsanglar, bemalol ekranda telefon raqamlariga telefon qilib, qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'i nazar bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Boya video avvalda aytib o'tganimizdek, uzoq viloyatlardan bo'ladigan bo'lsangiz yoki qo'shni Tojikistondan bo'ladigan bo'lsanglar ham, birgina o'sha Telegram orqali qizil zagran pasportlarni bizga jo'natasizlar. Biz sizlar boradigan chislarga onlayn tarzda biletlarni, vizalarni olamiz va uchadigan chislarda mana shu soatda, mana shu chislarda uchasiz deb telefon qilib aytib, uchadigan kuningizda aeroportda o'zimiz kutib olamiz. Baholash inshaalloh 50 boshlarimiz o'sha yerda bir nechta ishchi guruhlarni kutib olib, qo'lingizlarga bilet, viza, sumka, kamzur, beji degan narsalar berib, xohlasa o'sha yerdan uchirib yuboramiz. Qora aka, oxirgi savolim. Biz bilamiz, hamma 50 boshlar bilan birga ketadi u yerda. Shunday. Al-Muslim firmasida 50 boshlar birga borib, birga ziyorat qilib qaytadimi yoki ziyoratchilar o'zi yuborib u yerda kutib olinadimi 50 boshlar? Ha, juda ham o'rinli savol bo'ldi. 50 boshlarimizni Toshkent xalqaro aeroportida bizni firmadan bormoqchi bo'lgan ziyoratchilarimiz bilan 50 boshlarni tanishtiramiz. Ya'ni kim bitta 50 boshi biriktiriladi, u insonlar uchun safar mobaynida birga bo'ladi va u ziyoratchilarimiz bilan birga yana Toshkent xalqaro aeroportiga birga qo'nadi. Ya'ni 14 kun mobaynida
ellikboshi ziyoratchilarimizni hamrohi bo'ladi. Qanaqadir savollari Inshaalloh. bo'ladigan bo'lsa, har kimda har xil savol bo'ladi. Men umra amalini niyat qilganman, umra amalini bajarib bo'ldim. Endi qaysi amallarni qilsam menga savobi ko'proq bo'ladi degan savollarga albatta asha ellik boshimiz ularga, ya'ni ziyoratchilarimizga qoniqarli, to'liq qaysi amallarni qilsa bo'ladi? U yerda qaysi ishlarda, qaysi namozlarni yoki tavofni qaysi birini qilsam ko'proq savob bo'ladi degan savollarga, undan tashqari qanaqadir savol bo'ladigan bo'lsa, bemalol ellik boshiga murojaat qilib javob olsalar bo'ladi. Ellik boshlarimiz ham inshaalloh malakali hamda u yerda anchadan buyon ish faoliyatini olib borayotgan va ilmli insonlar xizmatinglarda bo'ladi. Tushunarli. Yana bitta to'ldirib qo'yamiz. Bu yerda sizlarning xizmatinglarda 50 boshidan tashqari 1000 boshlar ham bo'ladi albatta. Doimiy, doimiy ravishda o'sha Saudiya hududida bo'lib, sizlarni yo'lga chiqqan zahotinglar bu yerda mehmonxonalari, xonalarni bron qilib tayyorlab, bu yerda ishchi guruh o'sha 1000 bosh xizmati ham bo'ladi albatta sizlarda. Bemalol aytib o'tganimizdek, umraga bormoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz ekranda telefon raqamlari orqali bizga murojaat qilib, o'zingizlarga qiziqtirgan savollarga javob olishlari mumkin bo'ladi. Videolarga bittadan like bosib, xizmatlar 100% ishonchli hamda sifatli umra ziyoratiga bormoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqa olasizlar va tanishlarga mana shu videoni podelsiya qilib jo'natib qo'ysa, inshaalloh barchamiz uchun manfaatli bo'ladi.